Manga. O'zi gulli съёмка ga прокат ga oluvdim. Agar yoqqan bo'lsa, qolsin. Kerak emasmi? Yoqmadi. Nimaga so'rading unda? Ha? Ey. Man o'ylab ko'r, yana bitta imkoniyating bor. Hozir qoladi, sen qoladi lekin. Kerak emasmi? Qo'yga berib olamiz. Yeydi, yeydi. Прокат ga olgansan. Sotib olaman qo'y uchun. Ishi, man uchun sotib olsang nima qilardi, qo'y uchun Man sotib olmasdan. Hozir nima dedim sen? Yo'q, hozir san bara gulni olayotganingda san Ha. Уже niyatingda bo'lishi kerak edi, sen Nuriga beraman degan. San прокат ga olib kelding, a manga qarab, san agar yesa xohlasang beraman deyapsan. Man xohlayman san menga gul berishing, lekin man xohlamayman san menga, man xohlaganim Unda uchun yerda menga bitta gul nyuans berasan. bor-ku. Man Xarajat xohlamayman. qilma ibo deysan-ku, nuqul, эконом qil pulingni, xarajat qilma deysan-ku. Manga эконом qilma.